Operativni sellar ham bolangdan ajratdi. Bu kimingiz? Onam tug'ib qo'ygan onam. Onangiz, to'g'rimi? Shuni tan olasizmi? Hammasi sen tug'i, itim tug'i yuradi. Qani onalik degani? 4 ta farzandiga qaradi. Bu meni katta qilmagan-ku. Men farzandimdan voz kechmayman. Ko'p gapirmay. Voy! Sallamayga bir bo'lam, onang-ku. Ruxsat bering endi yo'q cho'milgani ketadi yo'q.